Shunday Prashka yo'rib, oshqozon nima bo'ldi, jicha qo'shsinlar. Savdolashib, pulni olib, kontraktni dadasi bor odam umuman o'ylamaydi. Ota-ona nima deb gaplashadi bilasizmi? Ayasi, ha. Bolangizni o'qitsangiz, cho'ntagingizda pul turmas ekan, ha, desa. Ona bechora nima deydi? Hali bu o'qimishli bo'lib olsa, o'qimishli bo'lib diplomni olib olsa, jaraq pulni olib kelib o'rnini to'ldirib qo'yadi. Hunarmand ham bo'ldik, nonimiz ham butun bo'ldi, o'qimishlik ham bo'ldi. Jaraq pul ham, oyligi ham tushadi-ku. To'ldirdikmi o'rnini? Yaxshi ham pensiyasi bor. Pensiyasiga yeydi, pensiyasiga kiyadi, pensiyasiga o'lib ketadi. Yozganmizmi shuni? Ha, o'zimiz o'qimishli bo'lib oldik-ku.